Sure Yunus tercümesi 1. ayetten başlayıp okuyumuz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Nihayeti şefkatlik ve nihayeti mehriban Allah'ın ismi bilen başlayayım. Elif, Lam, Ra. Bu hikmetli kitap, yani Kur'an ayetleridir. İnsanların birge, yani Muhammed Aleyhisselam'a, insanlar, yani kafirlarni Allah'ın azabıdan agahlandırgın, müminlerge Rabbinin dergahida kılgan yaxşı emeller üçün yuqur orunga erişidiganlığı bilen hoş haber bergin dep vahiy kılganlığımızdan ula acablanamdı. Kafirlar bu hakikaten aşkarı sehrigerdir dedi. Şübhisiz ki sizlerinin Rabbinla Allah'tır. O insanlarını, ziminni 6 günde yarattı. Ondan arş üstüde özüge layık ravişte karar aldı. Allah halayıkның işlerini öz hikmetige muvafık idare kılıp durdu. Kıyamet günü her kandak şefaat kılgıcı aldı bilen Allah'ın iznini alıdı. Yani şu Allah sizlerinin Rabbinladır. Onunla ibadet kılınla. Ve nasihat almam sizler. Kıyamet günü emminla Allah'ın dergahına kayıtsızlar. Allah'ın vaadisi haktır. Şübhisiz ki məxluqatını dəsləbdə Allah yaratqan. Ulanı halal qıyğandın keyin kıyamet günü iman etqanlarını ve yaxşı əməl qıyğanlarını adillıq bilen mükaffatlaş üçün qayta terildirdi. Kafirlarning bolsa özlerinin küfrü tüpeylidin devzaqtiki içimlik qattiq qaynagan su boludu. Ula qattiq azapqa duchar boludu. Allah quyoshni nur chachqıchi ve ayni nurluq qilib yaratdi. Yıllarning sonini ve vaqtlarning hisobini bilishinglar uchun ayga manzillarni, yani burujlarni tayin qildi. Allah ularni bekor yaratgani yo'q. Balki büyük hikmet ve zor menfaat için yarattı. Allah ayetlerini, kudreti ilahini bildiğin ve onun hikmetini fikir kılıdığın kavim için tefsili bayan kılıdı. Keçi bilen gündüzünün nöbetleşip duruşuda Allah asmanlarda ve ziminde yaratkan şeyilerde Allah'tan korkuduğun kavim için hakikaten Allah'ın varlığını ve birlikini gösterdiğin nurgun alametler var. Şübhisiz ki biz bilen mulakat boluşunu ümit kılmaydıganlar, yani Allah'a mulakat boluşunu közlemeydiganlar, dünya terikçilikidin bəhrəmən boluş bilenler, razı boğanlar ve onun bilen aram tapqanlar. Bizning ayetlerimizden g'afil bo'lganlar. Ana shularning joyi qilmishlari tufaylidan davzaq bo'ladi. Shubhisizki iymon etganlar va yaxshi amallarni qilganlarni Rabbi ularning iymoni sababidan ostidan o'stanglar iqib turadigan nozu ne'matlik jannatlarga yetaklaydi. Ularning jannatdagi duosi: ey Rabbimiz, biz seni pak deb e'tiqod qilamiz deyishdan iborat. Ularning jannatda bir-biriga beradigan salomi ahli do'zax chekayotgan azobdan omon bo'lg'aysan, ya'ni assalomu alaykum deyishdan iboratdir. Ularning duosining oxiri jimi hamd sana alemlerinin Rabbi Allah xasdır deyişten ibarettir. Eğer Allah kişiler talep qilgan yamanlıqni ishqa oshirishga, ular talep qilgan yaxshilikni ishqa oshirishga aldırgandek aldırsa idi, ularga ajili cho'qim yetgan bo'ladi. Yani halak bo'ladi.
Biz bilan muloqot bo'lishini umid qilmaydiganlarni gumrohlikda tingirqab yurishga qo'yib beramiz. İnsanlarga birer ziyan zahmet yetse, yatsımı, oltursımı, tuğsumu, onu deb'i qilishimizni tilab bizga duo qiladi. Ularga yetken ziyan zahmetini kötürüp etsek, go'yo uni ko'tirib yetishimizni tilab bizga duo qilmagandek yomon ishni yana davomlashtirdi. Haddidan oshquchilarning qilmishlari ularga mushundaq chiroyli ko'rsatildi. Sizlardan ilgirki ummatlar zulm qilganda, ya'ni kafir bo'lganda, gumrohlikda haddidan oshganda haqiqatan ularni halok qildik. Ularga payg'ambarlari ro'shan mo'jizalarni elib kelgan edi. Ular payg'ambarlar elib kelgan mo'jizalarga iymon keltirmadi. Gunohkor qavmni shuning o'xshash jazolaymiz. Sizlarning qandoq qiladiganliklarini ko'rish uchun ularni, ya'ni o'tgan ummatlarni halok qilgandan keyin ularning o'rniga sizlarni ziminda o'rinbosar qildik. Ularga bizning oyatlarimiz ro'shan tilovat qilinsa, bizga muloqot bo'lishini umid qilmaydiganlar, ya'ni qiyomatga ishonmaydiganlar, buningdan boshqa bir Qur'onni keltirgin yoki uni o'zgartgin, ya'ni azobga doir oyatni rahmat oyatiga o'zgartgin, ilahlarimizni sökkenning o'rniga madhila, haromni halol qil deydi. Men uni o'zimcha o'zgartalmayman. Men faqat menga qilingan vahiyga amal qilaman. Agar men Rabbimga osiylik qilsam, albatta buyuk kunning, ya'ni qiyomat kunining azobidan qo'rqaman degan. Agar Alloh iroda qilsa, sizlarga uni, ya'ni Qur'onni tilovat qilmas edim. Allohmi uni men orqali sizlarga bildirmas edi. Aranglarda uningdan, ya'ni Qur'on nozil bo'lishdan ilgari uzun zaman turdim. Aranglarda uningdan, ya'ni Qur'on nozil bo'lishdan ilgari uzun zaman turdim. Mo'jiza bilan bu Qur'onning faqat Alloh tarafidan nozil bo'lganligini bilishga aqlinglarni ishlatmamsizlar degan. Allah'a yalganını çaplagan yoki Allah'ның oyatlarini inkar qilgan odamdimi, zolim odam bormi? Gunohkorlar hargiz baxtga erisholmaydi. Ular Allohni qo'yib o'zlariga foyda ziyon yetkazolmaydigan narsalarga cho'qinadi. Bular Allohning dargohida bizga shafaat qilguvchilar deyishadi. Acaba osmonlarda va zaminda bundaq narsa, ya'ni Allah'ın şirki yoki shafaat qilguvchi bo'lib, uni Allah bilmay qilib, sizlar Allohga uni aytib beryapsizlar? Allah ularning shirik keltirgan narsalardan pokdir va yuksakdir. İnsanlar aslida bir din, ya'ni haq dinda edi. Keyin ular ixtilof qilishdi, ya'ni dinlar ko'paydi. Rabbingning oldin ola aytgan so'zi, ya'ni jazolashni qiyomatga qoldirishdan iborat taqdiri bo'lmasa edi, ularning ixtilof qilishgan narsalari ustida ularning orasida albatta hukm chiqariladi. Ya'ni dinda ixtilof qilishganliklari uchun ularga bu dunyoda jazo beriladi. Ular, ya'ni ahli Makka nimishqi uningga, ya'ni Muhammad alayhisalomga Rabbi tarafidan biz talab qilgan mo'jizalardan bir mo'jiza tushirilmadi deydi. Aytqinki, g'aybni bilish faqat Allohga xos. Mo'jizalarni Alloh keltirdi. Men faqat tabliq qilguvchiman. Sizlar Allohning oramizda hukm chiqarishni kutinglar. Shubhisizki, men sizlar bilan shuni kutguchilardanman.
kishilarning beshiga kelgan ziyon zahmatni ko'tarib o'tgandan keyin ularga rahmatimizni tetishsak, ular bizning oyatlarimiz ustida mikr ishlatishga, ya'ni inkor qilishga oldiraydi. Aytqinki, Alloh ularni qilgan mikri uchun eng tez jazolaydi. Shubhisizki, bizning farishtalarimiz mikringlarni yezib turdi. Allah sizlarni quruqliqda, dengizda safar qildirdi. Sizlar o'ltirgan kema sizlarni elib mayin shamolda menayotgan va bu shamoldan ular xo'shalanayotgan chaqda birdilla bo'ron chiqib kema o'rildi. Ular taraf-tarafdan ko'tarilayotgan dengiz to'lqinlari ichida qoldi. Kemidagilar qo'rchib elinganligiga, ya'ni halok bo'ladiganligiga jazm qildi. Cho'qinayotgan narsalarni tashlab qo'yib, "Ey Alloh, agar sen bizni buningdan, ya'ni balodan qutuldirsang, biz cho'qim shukr qilg'uvchilardan bo'lamiz" deb chin ko'ngli bilan duo qildi. Allah ularni u baladan qutqizgandan keyin ular yer yuzida yo'lsizlik bilan buzg'unchilik qildi. Ey insonlar, buzg'unchilikinglarning gunohi o'zinglar bo'ladi. Sizlar bu dunyoning o'tkinchi ne'matlaridan bahramand bo'lasizlar. Buning hasrati oxiratga qoladi. Ondan sizlar bizning dargohimizga qaytisizlar. Sizlarga qilmishinglarni xabar qilamiz. Hayatı dünyanın misali tiz özgürüşüde, nimetlerinin ötkünçü buluşuda, kişilerinin onun bilen mağrur buluşuda biz asmandan düşürgen yağmur suyu okşaydı ki, onun bilen ziminin insanlar, hayvanlar yeydiğen türlük ösümlükleri ünüp çıkıp bir-biri bilen girelişip ketken, hatta zimin güzel tükürgen, çıraylık yasangan zimin egilleri onundan mol usul ilişki cezmi kılıp turgan çağda nagahan keçisi ya gündüzü onunla qadayimizden yetti de ziraatlerini tünügün, yani ilgiri yok dek bütünley urup taşlangan dek kılıp ettik. Yani nabut kılıp yok kıldık. Fikir yürgüzüdüğün kavim için ayetlerini muşundaq tefsili bayan kılımız. Allah kişilerini aman cayga, yani cennetki çakırdı ve halgan adamni doğru yolga başlaydı. Yaxşı iş kılganla cennetke ve Allah'ın cemalini görüşkün nail boludu. Ulanın yüzlerini qarlıq ve xarlıq kaplamaydı. Yani ulağa gam qaygı ve perişanlık yüzlenmeydi. Eni şula ehli cennet bulup cennetin mengü kalgıçılardır. Dünyada yaman işlerini kılgıçılar bir yamanlıkını kıysa kılgan yamanlıkı okşaş, yani şununla layık cezaga uçuraydı. Ula xarlıqqa düşer buludu. Ulanı Allah'ın azabından kutuldurgucu zadı bulmaydı. Ulanın yüzleri goya karangu keçinin padisi bilen oralgandek qarayıp gidiyordu. Ula ehli dozaq bulup dozaqda mengü kalgıcılardır. Şu günü, yani kıyamet günü de müminlerini, kafirlerini hemmisini yığımız. Ondan müşriklara, sizler Allah'ı şirik keltirgenlerinle bilen bille ornunlarda medirlemay turunla deyimiz. Ulanın arasını ayrıyız. Ulanın şirik keltirgenleri eytidu. Sizler bizge ibadet kılmagan idinla, belki nefs xayişinla ibadet kıygan idinla, sizler bilen bizden aramızda guvah buluşka Allah küpayi ki, sizlerinin bizge çokunuşunlardan biz gafil idik. Bu çağda her adam ilgiri kıygan emeller üstüde sınıldı.
ya'ni yaxshimi yomonmi uning natijasini ko'rdi. Ular haqiqiy egisi Allohning dargohiga qaytariladi. Ularning shafaat qiladi deb da'vo qilganlari ulardan o'zlarini chetga oladi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mushriklarga aytqinki, sizlarga osmondan yomg'ir yog'dirib, zamindan giyoh undirib kim rizq berdi? Sizlarning anglash va ko'rish qobiliyatinglarni kim boshqardi? Tirik şeylarni o'lik şeylardan kim paydo qiladi? O'lik şeylarni tirik şeylardan kim paydo qiladi? Xaloyiqning ishlarini kim idora qiladi? Ular bularga javoban Alloh deydi. Aytqinki, Allohdan g'ayriga cho'qinish bilan Allohning azobidan qo'rqmamsizlar? Yuqorqidek cho'ng ishlarni qilg'uchi sizlarning haqiqiy Rabbinglardir. Yuqorqidek cho'ng ishlarni qilg'uchi sizlarning haqiqiy Rabbinglar ana shu Allohdir. Haqiqatdan qolsa gumrohlikdan g'ayri narsa mavjud emas. Nimishqa iymondan yuz o'rib gumrohlikqa burilib ketsizlar? Rabbingning Allohga itoat qilishdan bosh tortganlar to'g'risidagi hukmi haqliq bo'ldi. Ular Allohning birligiga, Rasulullohning payg'ambarligiga iymon etmaydi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularga aytqinki, sizlarning shirk keltirgan narsalaringlarning ichida mavjudotni yo'qlikdan bor qilib, ondan yo'q qilib, ondan uni asliga keltira oladiganlar bormi? Aytqinki, Alloh mavjudotni yo'qlikdan bor qilib, ondan yo'q qilib, ondan uni asliga keltira oladi. Nimishqa haqdan botil tarafga burilib ketisizlar? Aytqinki, shirk keltirgan narsalaringlarning orasida haq yo'lga yetaklay oladiganlar bormi? Aytqinki, Alloh haq yo'lga yetaklay oladi. Haq yo'lga yetaklay oladigan zotga bo'ysunishga tegishlikmi yoki haq yo'lga yetaklay olmaydigan faqat o'zi boshqalarning yetaklashiga muhtoj bo'lgan narsalarga bo'ysunishga tegishlikmi? Sizlarga nim bo'ldi? Nimishqa bundaq botil hukm chiqarisizlar? Ularning to'lisi faqat farazgili tayinidi. Faraz degan haqiqatni isbotlashda haqiqatan hech narsaga yaramaydi. Shubhisizki Alloh ularning qilmishlarini obdan bilgichidir. Bu Qur'onning Allohdan boshqasi tarafidan vujudga chiqarilishi aqlga sig'maydi. Chunki Qur'onni hech inson ijod qila olmaydi. Qur'on ilgari kelgan Tavrot, Injil qatorliq samoviy kitoblarni tasdiq qilguchidir. Alloh belgilagan ahkomlarni bayon qilguchidir. Uningda hech shak yo'qdir. U olamlarning Robbi tarafidan nozil qilingandir. Ular Qur'onni Muhammad o'zi to'qib chiqqan deyshamdi. Aytqinki, agar bu so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, Allohdan boshqa yordamga chaqira oladigan lekin kishilarni chaqirib, Qur'onga o'xshash biror surani keltirib beqinglar. Undaq emas. Ular Qur'onning ma'nosini to'liq tushunmay va haqiqatiga texi aqli yetmay turib, uni inkor qilishdi. Ulardan burun o'tgan ummatlarmu o'zlarining payg'ambarlarini mushularga o'xshash yolg'onga chiqargan edi. Zolimlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarab baqqan. Ularning ichida Qur'onga ishonadiganlar bor, ishonmaydiganlarmi bor. Rabbing buzg'unchilarni hammadan obdan biladi. Agar ular seni yolg'on chiqilishda ching tursa, mening qilgan amalim o'zim uchundir, sizlarning qilgan amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Mening qilgan amalimdan sizlar ado judosizlar, sizlarning qilmishinglardan menmi ado judoman. Ya'ni birov boshqa birovning qilgan gunohiga javobgar emas degan.
ularning ichida sen quloq soladiganlar bor. Sen gaslarga anglata olamsan, ular aqlni ishlatmaydigan to'sa. Ularning ichida sen qaraydiganlar bor. Ya'ni payg'ambarlikning aniq alomatlarini bayqay oladiganlar bor. Lekin ular bayqaganlardan foydalanmaganliklari uchun ko'rdir. Sen ko'rlarni hidoyat qila olamsan, ular haqiqatni ko'rmaydigan bo'lsa, shubhisizki Allah insonlarga qilch zulm qilmaydi. Lekin insonlar kufr va gunoh orqali o'zlariga o'zlari zulm qiladi. Qiyomat kuni Allah ularni hisob edish uchun yig'idi. Ularga dunyoda turgan muddati kunduzda ozgina vaqt turgandek qisqa bilindi. Ular o'zaro tanishdi. Özlerinin Allah'a muloqot bo'lishini, ya'ni o'lgandan keyin terilishini inkor qilganlar cho'qim ziyon tortdi. Ular to'g'ri yo'l topmadi. Ularga biz va'da qilgan azobning bir qismini sana ko'rsatamiz. Ya'ni bu dunyoda sen hayot vaqtida ko'rsatamiz. Yoki uningdan ilgari seni qabzroq qilamiz. Ular bizning dargohimizga qaytadi. Meyli baldır bolsun, meyli kiyim bolsun, ularni çokum cezalayımız. Andın Allah ularning qilmishlariga guvoh bo'ladi. Sura Yunus tercümesi 47. ayetten başlap okuyumuz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ötken ümmetlerinin her biriga peygamber avatilgan. Qiyomat kuni ularning payg'ambar kelganda ularning orasida odillik bilan hukm chiqarildi. Ularga zulm qilinmaydi. Ular agar sizlar rostchil bo'lsanglar, bizga aytib beringlarchi, bu va'da qachon ishga oshiriladi deydi. Aytqinki, Allah xohlamasa men özümden ziyanını dabi qilishga, payda qazanishga qodir emasman. Her ummetning halok bo'ladigan ma'lum vaqti bo'ladi. Shu vaqt yetib kelganda ular birdammi kechiktirilmaydi. Birdammi ilgari surilmaydi. Aytqinki, aytinglarchi, agar Allah'ın azabı sizlarga kechisi yoki kunduzi kelsa, buningdan sizlar nim payda, buningdan sizlarga nim payda? Gunohkorlar, ya'ni mushriklar azobdan qaysi narsaga oldiraydi? Allah'ın azabı yuz berganda ondan uninga ishondinglarmi? Endi aytgan iymoninglar foydasizdir. Onundan ilgari masxara qilish bilan azobning tezroq tushishini talab qilatdinglar. Ondan keyin o'zlariga zulm qilganlarga mangulik azobni tetinglar, sizlarga faqat qilmishinglarning jazosi beriladi deyiladi. Ular sendan u ya'ni va'da qilingan azob o'lgandan keyin terilish rostmi deb so'raydi. Sen Rabbim bilan qasamki, u albatta rostdir. Sizlar hech qutula olmaysizlar degan. Agar har bir zulm qilgan odam zimindagi hamma narsaga ega bo'ladigan bo'lsa, Allohning azobidan qutulish uchun albatta uning hammasini fidya qilib berib o'tadi. Ular azobni ko'rgan chaqda nadomatini yoshirin tutadi. Ya'ni dunyodagi qilmishlariga ichida pushaymon qiladi. Ularning, ya'ni xaloyiqning orasida odillik bilan hukm chiqariladi. Ularga zulm qilinmaydi. Rastla osmonlardagi va zimindagi barliq narsalar Allohning mulkidir. Rastla Allohning va'dasi haqdir. Lekin ular, ya'ni insonlarning to'lisi buni bilmaydi.
Allah ölükni terildirdi. Terikni öldürdü. Sizler Allah'ın dergahı qaytısızlar. Ey insanlar, sizlerge Rabbinlar tarafından nasihat bolgan dillardaki dertke, yani şek ve nadanlıkka şifa bolgan müminlerge hidayet ve rahmet bolgan Kur'an geldi. Eytqin ki, ula Allah'ın fazli ve rahmetinden hoşal bolsun. Bu ularning yıkkan dünya mallarından yaxşıdır. Eytqin ki, eytib beqinglarchu, sizlarga Allah tushirgan rizqdan ba'zisini harom, ba'zisini halol qildinglar. Allah sizlarga mundaq qilishga izni berdimi yoki Allohga yolg'onni chaplamsizlar? Allohga yolg'onni chaplaydiganlar qiyomat kuni qandoq o'ylaydi? Yani jazoga tortilmaymiz deb o'ylamdi. Şübhisizki Allah insanlarga merhametlikdir. Çünkü ularga bo'ladigan azobni kechiktirdi. Lekin kishilarning to'lisi Allohning ne'matlariga shukr qilmaydi. Sen qaysi holatda bo'lmagan, Qur'ondan qaysi narsani o'qimagan, sizlar qaysi bir ishni qilmanglar, uning bilan bo'layotgan vaqtinglarda hamon biz sizlarni kuzatib turamiz. Osmon zimindagi zarra chaqliq narsa ve onundan kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysisi Allohning bilishidan chetda qolmaydi. Ularning hammasi lavhil mahfuzda xotirlangandir. Rastla Allohning do'stlariga oxiratda Allohning azobidan qo'rqish yo'qdir. Ular g'am andish qilmaydi. Ular iymon etgan ve taqvodorlik qilganlardir. Ularga dünya ve ahirette hoş haber verildi. Yani dünyada can üzüş vaxtida Allah'ın razılığı ve rahmetiga erişidiganlığı bilen ahirette nazı nimetlik cennetki kirdiganlığı bilen hoş haber verildi. Allah vədisi xilaflık qılmaydı. En şu katta baxtdır. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ularning sözü seni qaygıga sanmasın. Bütün güç kuvvet Allah'a mensup. Allah sana medetkardır. Allah ularning sözlerini anlap turgucudur, emellerini bilip turgucudur. Rastla osmonlardaki ve zimindeki hemme narsa Allah'ningdir. Yani Allah'ning mülküdür, bendisidir, mahlukatıdır. Allah'tan başkaga butlarga çoqundiganlar faqat yo'qolan parazgili tayinidir. Ular faqat jo'yliydi. Ey insanlar, aram ilişinglar uchun Allah sizlarga kechini yaratdi. Narsalarni ko'rishinglar uchun kunduzni yaratdi. İbret xuluqi bilan anglaydigan qavm uchun buningda nurg'un alomatlar bor. Ular, yani kafirlar, Allah'ın balası var deyişti. Allah bunundan paktır, bihacettir. Yani balı kılıveliş ihtiyacı üçün boludu. Allah bolsa hiç nersige muhtaç emestir. Asmanlardaki, zimindeki hemme nerse Allah'ın mülküdür. Allah'ın balısı var degen bu sözünlağa hiç kandak pakitinler yok. Sizler bilmeydiğin işlerini yalgandın Allah'ı çaplamsızlar. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eytqin ki Allah'ı yalganını çaplaydiganlar hakikaten nicatlıkka erişelmeydi. Ula bu dünyadan azgınıl vaqtla bahriman boludu. Andın ula hesap veriş üçün bizning dergahimizi qaytıdı. Andın kafir boğanlıkları sebebiden ulağa qattiq azabını tetitimiz. Ulağa Nuh'nun qissini o'qib bergin. Öz vaqtida Nuh qavmiga: Ey qavmim, agar sizlarga mening ichinglarda turishim va sizlarga Allohning oyatlarini eslatishim ig'ir kelgan bo'lsa,
men Allohga tavakkul qildim. Ya'ni Allohga yo'landim, sizlarga parvo qilmayman. Sizlar butlaringlar bilan birlikda meni qasdlaydigan ishinglarni qaror qilaveringlar. Ishinglar sizlarga g'uvo bo'lib qolmasin. Ya'ni meni qasdlaydigan ishinglar oshkora bo'lsin. Ondan meni birdammi kechiktirmay, mening haqqimda xohlaganinglarni ijro qilaveringlar. Agar sizlar mening nasihatimdan yuz o'rsanglar, sizlardan haq so'rag'anim yo'q. Men ajrimni faqat Allohdan so'rayman. Men Allohga bo'ysunguchilardan bo'lishga buyurildim, dedi. Lekin ular Nuhni yolg'onchi qildi. Uni va uning bilan kemida birga bo'g'ichi mu'minlarni qutqizdik. Ularni, ya'ni biz qutqizgan kishilarni g'arq bo'lganlarning o'rinbosarlari qildik. Bizning mo'jizalarimizni inkor qilganlarni to'pon balasi bilan g'arq qildik. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ogohlantiruvchilar, ya'ni payg'ambarlarni yolg'onchi qilganlarning oqibatining qanday bo'lganligiga qarag'in. Ogohlantiruvchilar, ya'ni payg'ambarlarni yolg'onchi qilganlarning oqibatining qanday bo'lganligiga qarag'in. Qanday bo'lganligiga qarag'in. Nuhdan keyin nurg'un payg'ambarlarni o'zlarining qavmiga avatdiq. Qavmiga ular ro'shan mo'jizalar bilan keldi. Ular, ya'ni payg'ambarlar kelishdan ilgari inkor qilishgan narsaga iymon etishmadi. Kufrida haddidan oshquchilarning dillarini ana shundoq pechatlaymiz. Ulardan keyin Musa bilan Harunni Fir'avnga va uning qavmining cho'nglariga nurg'un mo'jizalar bilan avatdi. Ular iymon etishdan bo'yin tovliq qildi. Ular gunohkor qavm edi. Ularga biz tarafdan haqiqat kelgan chog'da ular bu haqiqatan ro'shan sehrdir dedi. Musa, sizlarga haqiqat kelsa uni sehr demsizlar? Acaba bu sehrmi? Sehrgarlar muvaffaqiyat qozonmaydi dedi. Ular, sen bizga ota bobolarimizning dinidan bizni voz kechtirish va zamin, ya'ni Misr zaminining saltanatini ikkinglarning qilib olish uchun keldingmi? Biz ikkinglarga ishonmaymiz dedi. Fir'avn, mening oldimga barliq usta sehrgarlarni elib kelinglar dedi. Sehrgarlar yetib kelganda Musa ularga, "Ağamcha va aslaringlardan tashlamoqchi bo'lganinglarni tashlanglar" dedi. Ular tashlaganda Musa, "Sizlarning ko'rsatganinglar sehrdir. Alloh cho'qim uni barbod qiladi. Alloh buzg'unchilarning ishini albatta tuzmaydi" dedi. Gunohkorlar yoqtirmagan taqdirdimi, Alloh pokitlar orqali haqiqatni isbotlaydi. Musaga faqat o'z qavmidan, ya'ni Bani Isroilning avlodidan ozg'inisi Fir'avn va uning qavmining cho'nglaridan ziyonkashlik qilishidan qo'rqqan holda iymon etdi. Fir'avn zaminda, ya'ni Misr zaminida shak shubhisiz mutakabbirdir. U albatta haddidan oshquchilardandir. Musa, ey qavmim, agar Allohga iymon etgan bo'lsanglar, Allohga bo'ysungan bo'lsanglar, uningga tavakkul qilinglar. Ya'ni hamma ishinglarni Allohga topshiringlar. Har qanday ahvolda Allohga yo'lininglar dedi. Ular aytdi, Allohga tavakkul qildik. Rabbimiz zolim qavmni bizga ziyonkashlik qilish imkoniyatiga ega qilmagan. Bizni rahmating bilan zolim qavmdan qutuldirgan. Biz Musa bilan uning qarindishiga, qavminglar uchun Misrda o'ylar yasanglar, o'ylaringlarni namoz o'qiydigan joy qilinglar, namoz o'qinglar, mu'minlarga dushmanlar ustidan g'alaba qiladiganligi bilan xo'sh xabar beringlar deb vahiy qildik. Musa aytdi, ey Rabbimiz,
Fir'aunga va uning qavmining cho'nglariga hayoti dunyoda zinnat buyumlarini, turlik mol-mulklarni berding. Ey Rabbimiz, ular buning bilan kishilarni ozdirdi. Ularning mol-mulklarini yo'q qilgan. Ularning dillarini qattiq qilgan. Ular qattiq azobni ko'rmaguncha iymon etmaydi. Allah aytdi: "İkkinlarning duosi ijobat qilindi. Da'vatinglarni davomlashtiringlar, nadonlarning yo'liga ergashmanglar." Biz İsrail avlodini dengizdan o'tkazib etdik. Ularni Fir'aun va uning askarlari zulm va zo'ravonlik qilish yuzidan qo'g'ladi. Fir'aun g'arq bo'ladigan vaqtida iymon etdimki, İsrail avlodi iymon etgan ilohdan g'ayri iloh yo'qdir. Men musulmondanman dedi. Onunğa deyildi: "Hayotdan umid üzginingda endi iymon etamsan? İlgiri Allohga osiylik qilgan va buzg'unchilardan bo'lgan eding. Sendin keyingilarga ibrat bo'lishing uchun bugun sening jasadingni qutqizamiz. Ya'ni sening jasadingni dengizdan chiqarib qo'yamiz." Nurg'un kishilar shak shubhisizki bizning oyatlarimizdan g'ofildir. Şübhisizki biz İsrail avlodini ularning dushmanlarini halok qilgandan keyin yaxshi joyga o'rlashtirdik. Ularni pak narsalar bilan rizqlantirdik. Ularga ilm, ya'ni Allohning hukmini ichiga olgan Tavrat kelgandan keyin ular din ishida ixtilof qilishdi. Rabbim qiyomat kuni ular ixtilof qilishgan narsalar ustida ularning orasida albatta hukm chiqardi. Mubada sen sana biz nozil qilgan kitobdan shaklanadigan bo'lsang, sendan ilgari kitob o'qiganlar, ya'ni Tavrat bilan Injil nozil qilingan Yahudilar va Nasaralardan so'rab baqqan. Shubhisizki sana Rabbing tarafidan haq Qur'on keldi. Sen hergiz shak qilg'uvchilardan bo'lmagan. Sen hergiz Allah'ın ayetlerini inkar qilg'uvchilardan bo'lmagan. Undaq bo'lsang, ziyon tortquchilardan bo'lib qolasan. Shubhisizki Rabbingning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmaguncha iymon etmaydi. Halak bo'lgan shaharlar aholilari ichida Yunus qavmidan boshqasiga azobning alomatini ko'rib, aytgan iymonning foydasi bo'lgani yo'q. Yunus qavmi iymon etganda dunyo hayotida rasvo qiladigan azobni ularning ustidan ko'tarib etdik. Ularni ma'lum vaqtgacha, ya'ni ajali yetganga qadar dunyodagi shaylardan bahramand qildik. Agar Rabbin xolisi edi, albatta yer yuzidagi kishilarning hammasi iymon etadi. Sen kishilarni musulmon bo'lishga majburlamsan. Har qanday kishi faqat Allohning irodasi bo'lgandila ondan iymon etadi. Allohning oyatlari ustida fikr yurgizmaydiganlarni Alloh azobga giribtar qiladi. Aytqinki, osmonlardagi va zimindagi narsalarni kuzatinglar. Mo'jizalar va ogohlantiruvchilarning, ya'ni payg'ambarlarning iymon etmaydigan qavmga foydasi bo'lmaydi. Ular faqat o'zlaridan burun o'tganlarga kelgan kunlarning, ya'ni azobning o'zlariga kelishini kutadi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularga aytqinki, sizlar zulmning oqibatini kutinglar. Menmi sizlar bilan birlikda haqiqatan sizlarning halok bo'lishinglarni kutguchiman. Ondan keyin payg'ambarlarimizni, mu'minlarni azobdan qutqizdik. Mu'minlarni qutqizishga mushundaq mas'ul bo'lamiz. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, qavmingning mushriklarga aytqinki, ey insonlar, agar sizlar mening dinimdan gumonlanadigan bo'lsanglar,
Sizlarning Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlarga men cho'qinmayman. Lekin men sizlarni qabzroq qiladigan Allohga ibodat qilaman. Men mu'minlardan bo'lishga buyurildim. Yana menga batil dinlardan burilib, to'g'ri dinga yuzlangan mushriklardan bo'lmagan. Allohni qo'yib sana foyda ziyon yetkazolmaydigan narsalarga ibodat qilmagan. Agar ularga ibodat qilsang, cho'qim o'zingga zulm solg'uvchilardan bo'lsan. Agar Alloh sana biror ziyon zahmat yetkazishni iroda qilsa, yolg'iz Allohdan boshqa uni dab'i qilguvchi bo'lmaydi. Agar Alloh sana biror yaxshilikni iroda qilsa, Allohning fazlini qaytarguvchi bo'lmaydi. Allah fazlini bandalaridan xohlagan odamga yetkazadi. Allah bandalarining gunohini mag'firat qilguvchidir. Ularga mehribondir deyildi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, aytqinki, ey insonlar, sizlarga Rabbinglar tarafidan haq din keldi. Kimiki hidoyat topadi ekan, o'zining foydasi uchun hidoyat topgan bo'ladi. Kimiki ozid ekan, o'zining ziyni uchun ozgan bo'ladi. Men sizlarga homiy emasman. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sana nozil qilingan vahiyga ergashgin. Ya'ni uningga o'zing amal qilib, boshqalarga uni yetkazgin. Alloh sen bilan ularning orasida hukm chiqarg'icha dinga da'vat qilish yo'lidagi mushaqqatlarga chidig'in. Alloh eng haqqoniy hukm chiqarg'uchidir.